Bugun ijtimoiy tarmoqlarda 8 ta inson vafot etishiga sabab bo'lgan yo'l transport hodisasi, mashina ichida yosh bolakaylar ham bo'lgan sarlavhasi ostida ushbu video lavhalar tarqaldi. Spark qarama-qarshi yo'lga chiqib ketibdi. Holat Zangiotada bo'lgan deyiladi video ostidagi izohda. Do'stlar, Rossiyada turib O'zbekistondagi yaqinlaringizning plastik kartalari va telefon raqamlariga Wi-Fi to'lovlari hamda kommunal to'lovlarni amalga oshirish uchun maxsus ilova. Halol Pay ilovasi. Play Marketdan yuklab oling. Ilova salkasi Abissaniyada.